Ya, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, bugun mashg'ulotni boshladik. Xudo xohlasa, Durdona Ataniyazova Durdona bilan ozgina разминка ishlab o'tiribdi o'zi. Qo'llarni qizdirib, mashqlarni bajarib. Durdona, bo'yinlaringni ham aylantirib. Ha. Bugun, Xudo xohlasa, to'p bilan mashq ishlaymiz. Shu to'pimiz bilan 2 kilodek chiqadi bu to'pimiz. Bu yo'ringan bilan, tovar yo'ringan bilan 2 kilodek chiqadi. 3 kilolik yadroni ottiramiz bugun. 3 kilolik yadro normal o'zi 3 kilolik yadro ular qizlar, bu qizimizni otishi nayzamiz 700 grammlik nayza. Mashqlarni ishlab hozir, Xudo xohlasa, tanalarimizni tanasini qizdirib olsa, otib boshlayveramiz. Durdona, tayyormisan? Evet. Yaxshi, qani. Yaxshilab aylantir, yaxshilab. Ha. Har o'quvchilarimiz endi keladi hali. Aha. Qo'llaringni aynatdim, qo'lingni yuqori jalla ko'tar. Yo'q, yuqori ko'tar. Ko'tar. Bir qo'llab, bir qo'lni bir ko'tar, bir qo'lni bir ko'tar, ha. Hoppa, ushlama turbadan, ha, ha. Hop, yaxshi. Yaxshi, aha. Bu olimpiada musobaqalaridan bunday kursida otiladi-da. Bunday kursidan shu kunda kursi bo'ladi. Biz endi yeyib, qo'ldan kelganda yeyib qo'yibmiz, oyoq boylamaqa, oyoqni boylasiz qo'zg'almash kerak. Bu turba olinib solinadi har yoqqa. Bu yoqqa, bu yoqqa. O'ng qo'li, chap qo'l, masalan, qaysi qo'lida kuch bo'lsa, shunga qarab otadi-da. Ana shunaqa. Hozir bu qizimiz o'ng qo'lida ushlab oladi. Yo'q, chap kechirasizlar. Chap qo'lda tortilib, o'ng qo'lda otadi. Ana shunday. Bo'ldi, Durdona. Turbani ushla, ushla, ushla endi. Nayzani atacaqdek bo'l, nayzani atacaqdek, mana deb cho'zil. O, ha. Hop, mana shunday otiladi-da. Cho'zil. Mana ko'zingni oyoq qo'zg'alib ketdi. Oyoqlarni boylamizda bunda. Qaysi qo'lingda jallatasan? Otadang? Ha, yaxshi. Молодец. Mana shunday. Endi to'p bilan ishlaymiz, yaxshimi? To'p bilan. To'plar bilan, Xudo xohlasa, to'plar bilan ishlab boshlaymiz endi. Durdona, o'ngga chapga, o'ngga chapga aylantir to'pni, yaxshimi? Yaxshimi? Qani. Ishladik. Jalla, ha, bir. Молодец, ha. Belini aylantir, jalla, jalla. Aylantir. O'zing ham aylan gavda, gavdang aylansin. Gavdang o'mlab aylansin. Ha. Aylantir. Aylantir. Bizlar 18 yillik qala Qirg'izobod 18 maktabda bolalarni, nogiron bolalarni tayyorlaymiz. Unatsanglar, bolalaringiz bo'lsa kelaversin, tayyorlab tashlayveramiz. 8 bolamiz bor hozir. Yuqori ko'tar. Yuqori ko'tar, ha? Ko'tar. Hop, tushir. Ko'tar. Ha, jalla ko'tar, jalla. Ko'tar, ko'tar, ha. Ko'tar. Hoppa. Ko'tar. Mashg'ulotimiz shunday sekin-sekin davom ettira turamiz. 8 o'quvchimiz bor. Ikkisini ko'zi ko'rmaydi. To'rttisi klassida. Hozirgi vaqtda saralanib to'rttisi qoldi. Животный uchun musobaqaga olib bordik. 3 yildan beri tayyorlaymiz. Musobaqada результат i chiqmadi dedim. Past. Shuning uchun mana chaqqonligini qarab, yaxshisiga qarab bolalarni tayyorlaymizda. Bir qo'llab ko'taring, Durdona, bir qo'llab. Ha, bir qo'llab. Bir qo'llab, aha. Ko'tar bir qo'llab. Orqa tarafini ushlab oldi. Bo'ldi, bo'ldi. Endi doshda ishlaymiz, yaxshimi? Mana doshni olib ol. Hop, aha, yaxshi. Ko'tarasan, yaxshimi? 10 marta orqa qo'l bilan, 10 marta qo'l bilan. Aha. Ha, bergida ko'tar birinchi. Ha, ana, молодец. Ko'tar, ko'tar. Hop. Aha. Ko'tar. Yo'q, bir ha, yaxshi, yaxshi. Ko'taraver, ko'taraver. Aha. Ishlayver. Ana shunday mashg'ulotimiz asta sekin o'tiraveramiz. Dam yurolmaydiganlarni uyina borib o'tiramiz. Uyida uying qaptalida dosh ottirib, nayza ottirib. Ha. Ko'tar, endi beri qo'lingga Durdona, bir qo'llab ushla, bir qo'lda ishlayverma. Aha. Charchamadingmi axir? Ha? Молодец. Qani, ishla. Bizimiz endi Xudo xohlasa Qoraqalpog'iston chempionati 11 oktyabrda Qoraqalpog'iston chempionati bor. Shunga boramiz. Bu saralashdan o'tsa, Xudo xohlasa O'zbekiston kubogina boradi. O'zbekiston kubogina, O'zbekiston kubogida birinchi Xudo xohlasa o'rin oladi degan niyatdamiz. Hozir birdan birinchi o'rinni ayta olmaymiz. Asta-asta. O'zbekiston kubogi Xudo xohlasa yana unda bo'ladi. Angren shahrida bo'ladi, O'zbekiston. Angren viloyatida. Shuna boramiz. Nurmuhammad To'xtaboyev Madiyar degan bolamiz bor. Otaniyazova Durdona. Bu qizimiz yadro atadi, nayza atadi. Madiyar degan bolamiz ko'zi ko'rmaydi. Yadro atadi, disk atadi. 100 metr yuguradi. Ha, Nurmuhammad. Bu qiz bolamiz 16 yoshda, bir qo'li yo'q, bir ne aytgan. Bir qo'li yo'q. Bu bolamiz uzunlikka sakraydi. Nayza atadi, 100 metr yuguradi. Bo'ldi Durdona? Ha. Qo'y endi. Bo'ldi. Qo'llaringni endi aylantirib, aylantirib ber, so'ng hozir qo'llaringni aylantirib, so'ng otib boshlaymiz, yaxshimi? Nayzani otib boshlaymiz. Charchamadingmi axir? Yo'q, yo'q bo'lsa qanaqa harakat et. Ha, O'zbekiston kubogi bunda bo'ladi. Angren shahrida. Xudo xohlasa bu Qoraqalpog'iston respublikasi bilasizlar, uzoq 16 kuni chiqib ketamiz. 16sini chiqib ketamiz. 17si boramiz, 18si doktordan o'tadi. Doktordan o'tganda kasalligini qarab, shunga qarab bulara o'zi nima qo'yadi. Qaysi sport, nechasi qaysi sport turidan qatnashadi. Qaysi sport turi emasda, shu yengillatdik. Dosh atami, nayza atami, o'zlarining yarasha kasalligi bor. Shunga qarab gruppa-gruppa bo'linadi-da bular. Arq qo'lingga. Shuni aytib, shu doktordan o'tgandan keyin 18-19 doktordan o'tadilar. 20si musobaqa, 21 musobaqa, 22si oxirgi kuni, 23i. Shu bilan musobaqamiz tamom bo'lib, Xudo xohlasa qaytamiz. Hozirgi vaqtda olimpiada, paralimpiada sportchilar Hindistonda musobaqada. Hozir Sakkiz o'quvchi, sakkiz sportsmenimiz, O'zbekiston sportchilarimiz, uchisi oltin medal, qolgani kumush medal oldi. Qo'ling ham, ha, aylantir yaxshilab. Barmoqlaringni ochib yop, barmoqlaring. Ikki qo'ling ham ko'tar. Ikki qo'ling ham ko'tar, ha, barmoqlaringni ochib yop. Bo'ldi. Endi xudo xohlasa nayza atish harakatini boshlaymiz. Uzun tortilib, uzun. Uzun tortilib, hoppa. Yine oyoqni boylanmasak, yine ko'rdinglarmi? Xalaqit. Masalan, otish tortilib atgan vaqtida baribir otishga nima aytolmaydi. Tortilib atgan vaqtida ipni boylasangiz ham jonli foyda beradi. Mana shunday. Jonli tortil, jonli orqaga. Jonli tortil, ha. Tortil, ha. Yana tortil. Ha, hop. Yana. Ha. Tortil. Ot boshimiz hozir xudo xohlasa hozir uni ham qo'yamiz. Oyoqlarini boyladik, endi tayyor qizimiz. Durdona, tayyormisan? Qani otamiz. Ot jonli, ha? Hop, qani ketdik. Yaxshi.